Yuracha bo'lsam bo'laveradimi? Ha, bo'ladi. Adresini berishni istemiyorum. Toshkent, Moskva, Toshkent xalqaro yo'nalishlar bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol ekranga murojaat qilishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, ekrandagi like tugmasini bosib, to'g'ridan-to'g'ri jonli efirimizni do'stlaringizga hamda tanishlaringizga yuborib qo'yamiz. Говори привет. Дай номер. Inanchga çok beğendim, çok kanimiz, çok tatlıdır kaniniz. Ibrohim qo'pollik qilma. Bu nikoh sayti emaslar. Xalqaro yo'nalishlar bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Opa tanishsa bo'ladimi? Shaxsiy savollarga javob berilmaydi. Aziz vatandoshlar, agarda siz tanishish maqsadida bo'lsangiz, bemalol chatga yozmasligingiz ham mumkin. Xalqaro yo'nalishlar bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol yozib qoldiring. Men javob berishga harakat qilaman. Ekrandagi like tugmasini bosib qoldiring. Jaloliddin Mo'minov, yurakcha plus.